Assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun juda ham mazali mantilar tayyorlaymiz, qovoqli va ko'katli. Juda ham mazali, to'yimli va foydali bo'ladi. Ko'katlarni qo'shish albatta hammaning o'zini xohishiga ko'ra, hamma o'zi yoqtirib iste'mol qiladigan ko'katlardan to'g'rab aralashtirsa bo'ladi. Yashil piyoz bilan oddiy piyozni mayda qilib to'g'rab tayyorlab oldim. Videoda ko'rinib turibdi, hamma masalliqlar mayda qilib to'g'ralgan, chunki bu tayyorlangan masalliqlardan boshqa bir taom retseptiga ishlatmoqchi edim. Kerakli masalliqlardan bittasi tugab qolgan ekan, shuning uchun mantiq bordim. Mana ko'rinib turibdi, qovoqni ham mayda qilib to'g'raganman, lekin manti uchun sal yirikroq qilib to'g'rab sosigan bo'ladi, ayniqsa shu qovoqlarni. Hammasini bitta idishga solib, tuz va ziravorlar bilan aralashtirib olamiz. 50 ml o'simlik yog'i qo'shdim, oddiy pista yog'i. Tuz qo'shdim, tuz bilan ziravorlarni ham hamma o'zini xohishiga ko'ra, tabiga qarab qo'shsa bo'ladi. Maydalangan zira, maydalangan qora qalampir, paprika qo'shdim, qizil shirin qalampirni maydalangani. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Kartoshka to'g'rab qo'shsagan bo'ladi, ya'ni hamma o'zini tabiga qarab boshqa masalliqlardan qo'shsa bo'ladi. Mol yoki qo'y yog'idan to'g'rab sosagan bo'ladi. Ustini yopib chetga qo'yib turamiz. Birdaniga xamirini tayyorlab olamiz. Tuz bilan unni yaxshilab qorishtirib oldim. Unni oldindan elakdan o'tkazib olganman. Keragicha suv qo'shamiz. Oddiy xamir tayyorlab olamiz. Un, suv, tuz, boshqa hech narsa qo'shmadim. Tuxum qo'shsagan bo'ladi. Bir dona tuxum qo'shsak bo'ladi. Sal qattiqroq xamir tayyorlab olamiz. Tayyor xamirni yaxshilab mushtlab olishimiz kerak 2-3 minut davomida. Mana xamirni qattiq yumshoqligini ko'rsatib o'tdim. Endi buni ustini yopib 10 minutga tindirishga stol ustiga qoldiramiz. Xamir tindi. Tingan xamir biroz yumshaydi. Yana bir marotaba yaxshilab mushtlab olamiz. Qaytadan mushtlaganimizdan keyin xamir judayam silliq, chiroyli xamir bo'ladi. Tayyor xamirni ikkita bo'lakka bo'lib oldim. Bir tekisda zuvala qilib olamiz. Agar stolimiz kattaroq bo'lsa yoki o'zimizga yoyishga qulay bo'lsa, xamirni ikkita bo'lakka bo'lmasdan bitta o'zini kattaligicha yoysak bo'ladi. Stolimiz ustiga ozgina un sepib, xamirlarni ochishni boshlaymiz. Hamma o'ziga qulay bo'lgan usulda yoyvasa bo'ladi xamirni. Men har doim 2ta, 3tadan, 4tadan xamirni baravar qilib yoyib olaman o'zimga oson bo'lgani uchun. Ham ishimiz birdaniga bir pasta bitadi va xamirlar bir tekisda chiqadi, hamma joy bir tekisda yoyiladi. Xamirni yoyishdan oldin mushtlab yaxshilab ochib olishimiz kerak, ayniqsa chetlarini ko'proq mushtlab yupqalashtirib olamiz. Mana videoda ham ko'rinib turibdi, birinchi xamirni yoyishdan oldin yaxshilab o'qlov bilan aylantirib chetlarini yupqalashtirib olishimiz kerak. Shunda xamir yoyilganda hamma joy bir tekisda bo'ladi, ya'ni chetlari qalin, o'rtasi yupqa bo'lib qolmasdan bir tekisda bir xil yoyiladi. Endi yoyishni boshlaymiz. Xamir yoyganda ozgina-ozginadan, ya'ni keragicha un yoki kraxmal sepib yoysak bir-biriga yopishib qolmaydi. Lekin keragidan ortiq sepmasligimiz kerak un yoki kraxmalni. Chunki xamirni quritib yuboradi, keyin kesib yoyganimizda mantillar yoki chuchvaralarni tutganda bir-biriga yopishib qolmaydi, yopishmaydi. Qiyinroq bo'ladi ishimiz. Mana xamirlarni yoyishni boshladik. To'liq olmadim, to'liq video qilmadim xamirni yoyilishini. Chunki boshqa videolarimda ham bor xamir yoyilishi. Ko'pgina xamirli taomlarda ko'rsatilgan. Bir tekisda silliq qilib yoyib olamiz. Manti yoki chuchvaraga yoyilgandek qalinlikda yoyib olamiz. Buni ko'pchilik bilishadi ayollarimiz qanchalik qalinlikda yoyilishini. Yoyilgan xamirni qaytadan o'qlovga o'rab, kesish uchun taxlab tayyorlab olamiz. Albatta ko'pchilik ayollarimiz bilishadi qanaqa taxlanib kesilishini, lekin baribir videoda ko'rsatib o'tdim, chunki bizni kuzatuvchilar orasida boshqa millat vakillari ham bor, ya'ni obunachilar orasida, shuning uchun ular uchun qiziq baribir to'liq ko'rish, shuning uchun bu joylarni ham ko'rsatib o'tdim.
Taxlangan xamirlarni bir tekisda chiroyli qilib kesib olishimiz kerak. Ya'ni chamalab, mantini katta-kichikligiga qarab kesib olamiz. Kesilgan lentalarni ham ustma-ust qilib taxlab, yana qaytadan to'rtburchak shaklda, kvadrat shaklda kesib olishimiz kerak. Shu joyda tezroq ishlashimiz kerak. Xamirlar bir-biriga yopishib ketmasin va qurib qolmasin. Chetidan keraksiz, ya'ni chetidan ortgan notekis joylarni bir tekis qilib kesib olamiz. Keyin tekislab kvadrat shaklda kesib chiqishimiz kerak hammasini. Mantilarni tuk unimizcha qolgan xamirlarni ustini stol ustiga qo'yib, ustini sochiq bilan yopib turishimiz kerak. Qurib qolmasin, qotib qolmasin usti. Keragicha stol ustiga taxlab chiqamiz. Tayyor kesilgan xamirlarni. Endi tayyor taxlab qo'yilgan qaylasdan qo'yib chiqamiz. Tugishni boshlaymiz. Tugishni ikki xil variantini ko'rsatib o'tdim. Birinchisi bu eng oson tugiladigan va eng chiroyli, men uchun eng yaxshi ko'rganim xuddi shu usulda tugilgani. Shunisini ko'rsatib o'tdim. Ko'pchilik biladi, buni juda ham oson tugilish varianti. Xuddi shu videoda ko'ringandek qilib tugib tayyorlab olamiz. Ikkalasidan ham, ikki xil ko'rinishdagi mantilardan ham keragicha tugib tayyorlab olamiz. Mana yana bir marotaba ko'rsatib o'tdim. Albatta bu bilmaganlar uchun. Ko'pchilik bilishadi, lekin kuzatuvchilar orasida albatta bilmaganlar ham bor. Shuning uchun to'liq ko'rsatishga harakat qildim buni. Endi ikkinchisini tukkanimizda tayyorlangan ichiga solinadigan masalliqlaridan sal ko'proq solishimiz kerak. Xuddi shu videoda ko'ringandek qilib xamirni ikkita uch tomonini qatlab olamiz, ichkarisiga qatlab. Tugishda davom etamiz. Bu tugilish usuli o'zi aslida dumaloq yoyilgan, ya'ni kichkina-kichkina dumaloq yoyilgan manti xamirlarga juda ham yaxshi mos keladi, lekin bitta-bittadan har bitta xamirni yoyib chiqish uchun vaqtimiz kam bo'lgan paytda xuddi shunaqa to'rtburchak xamir kesib, shu usulda tugib chiqsak bo'ladi. Chiroyli ko'rinishdagi tugilish varianti bu ham. Mana xuddi shu videoda ko'ringandek qilib tugib olamiz. Tepa qismida ortib qoladigan uchli xamirni, uchli tomonlarni ichkari tomoniga qatlab qo'shib yuborsak bo'ladi yoki tepa qismiga qoldirib, uch burchak shaklida, ya'ni piramida shaklida qilib tugsak ham bo'ladi. Albatta, videoda ko'rsatganda biroz diqqatim chalg'iydi videoga olinayotgan paytda, lekin o'zi aslida tez bir pasda tugiladi. Mana xuddi shu ko'ringandek qilib juda ham oson tugilish varianti bu ham. Hammasini xuddi shu tarzda tayyorlab olamiz. Manti qasqonimizni listlariga terishdan oldin yaxshilab yog' surib olishimiz kerak. Oddiy o'simlik yog'idan surib chiqamiz hamma joyiga bir tekis qilib. Mantilarni sig'ganicha terib chiqamiz. Ozginadan, juda ham zich chiqmasdan, ozgina joy qoldirib terishimiz kerak, chunki pishganda biroz yiriklashadi, mantilar kattalashadi, bir-biriga juda ham yopishib ketmasin. Hammasini terib chiqamiz. Shu tayyorlagan masalliqlardan xamiridan ham, ichiga solinadigan qaylasidan ham ortib qolgani yo'q. Hammasi to'rtta list bo'ldi. Qaynab turgan suv ustiga 35-40 minut davomida qo'yib pishirib olamiz. Chunki go'shtsiz bu. Go'shtsiz bo'lgani uchun uzoq vaqt turish shart emas. Xamirlari pishsa, ichidagi masalliqlar ham to'liq pishadi. Pishganini bilish uchun albatta qo'limiz bilan urib ko'rishimiz kerak. Agar xamirlar qo'limizga yopishib qolmasa, pishgan tayyor. Mana qo'lim bilan olib ko'rsatdim. Tagi ham yopishib qolmaydi. Juda ham chiroyli pishib chiqdi, juda ham mazali. Dasturxonga tortishdan oldin o'zimizni xohishimizga ko'ra bezatib tortsak bo'ladi.
Videoda ko'rsatganim uchun oddiygina qilib ko'rsatdim. Xohlagan souslar bilan yoki qatiq bilan, nima bilan xohlasak, tabimizga qarab yeyishimiz mumkin. Juda ham mazali bo'ladi. Mana ko'rinishi ham chiroyli chiqadi. Taglarini ham ko'rsatib o'tdim. Mana ochilib ketmaydi. Juda ham mazali mantilar bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ring. Ayniqsa hozir qovoq mavsumi, qovoqlarni yaxshi pishgan payti foydali va mazali manti bo'ladi. Mana ichlari ham juda ham yaxshi pishgan. Hammaga yoqimli ishtaha, Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.